Mana Dalboyo'q qiz mana. Qotoqqa to'ymagan. Dalboyo'q bu yoshlardan hammasi dalboyo'q bo'lib ketyapti. Qotoqqa to'ymaganlar. Mana qotoqqa to'ymagan dalboyo'qlar mana. Qotog'im yalaysiz. Qalay siz qotog'imni yalaysiz. Qadrdon degan qotoqqa shouga xush kelibsiz. Sizdaqa qotoqqa to'ymagan qizlarga katta qotoq kerak. Sizga otli qotog'i kerak. Bilasizmi? Otli qotog'i kerak sizdaqa chiroyli qizlarga otli qotog'i. Cho'chag'i yo'q, qotog'i yo'q, qotog'i. Bida qilma haromni siqirt. Sen haromlar buzyapsan hamma chiroyli odamlarni. Voy jala, san jalabsanlar, bolalarni ham jalab qilyapsanlar. Ah jala, yoshlar. Opangni omi. Opang nomi, sen haromi qiz, qotoqqa to'ymaysan. Haromi. Qotoqqa to'ymaysan, haromi. Haromi siqirt. Haromi siqirt. Sen to'ymaysan qotoqqa. Sendaqa anaqalarni qotoq sikish kerak haromilar. Mana yoshlardanmi? Ana niskana qanjiq. Qotoqqa to'ymaganlar. Ana qotoqqa to'ymagan qiz, ko'rib qo'yinglar. Qotoqqa to'ymagan qiz mana. Ana dadiyati qariyati qotoqqa to'ymaganman deyapti. Ana qotoqqa to'ymaganlar. Ana enisga haromi sen mahalla ko'yda qaydan bilasan? Itdan tarqagan haromi siqirt. Hammani iflos qilyapsan haromi. Jalab. Siqirtda bolasi. Sen haromini deb butun anaqalar xo'rlanib ketyapti, itdan tarqaganlar. Mana ko'ringlar, akalar. Mana o'g'il bolalar buzyapti qizlarni deysizlar. Yo'q, adashasizlar. Qizlar bolalarni buzyapti shekilli menimcha. Chunki bunaqa isqirt haromilar shunaqa qotoq ko'rsatib, qotoqqa to'ymagan harom isqirt bolalar bular. Kallingga sizga kulgan zotingga sizga sen haromini. Sen haromi gunohga botyapsan. Eng qizig'i do'zaxiy qizsan sen, do'zaxiy. Harom.